اول که الله جل جلاله بزرگ وظیفه قیان بزرگ فرض قیان که محتاج بولیان انسان لگه که سین حتما باید کمک خسای و سبب دیگه بود که من کشکنلیدن بره بو کمک قموده کوب سویدم که احتاج بگن نفرلار کوب یخشه نمسه کمک قموده استیدم و بو سبب بود که من بره کسم و بو زن در نکی یه ها من کوب کمک خلده که بو ارزولارم گیدیستم و بر ارزولارم بره نفرلار نجا در موقعی که روز شب شنبه من اوزم bir nafarda tamirda topdim va oradan nijot berdim. Bu endi necha kundan beri siz qutqaruv guruhi bilan ish olib borayotgan ekansiz. Qanday holatlarga shohid bo'lmoqdasiz? Qutqaruv amaliyotlariga ba'zi holatlari jigarxun, ba'zi holatlari xush, ba'zi holatlari g'amgin, ya'ni farqli-farqli holatlarga guvoh bo'lmoqdaman. Va shu zaragacha kimki 3-4 roz bo'ladi shu yerga ishlayman. Bizda umidvorlik bilan shu ishlarni qilamizki bir nafar nijot bersa, magam u agar vafot qilgan bo'lsa bizlarni ko'p jigarxonlar, ko'p jigarxon bo'lamiz, oilalar va ular ko'p jigarxon bo'ladi va agar nafarni nijot berib ta'mir taydan chiqarsa biz hammamiz xush bo'lamiz va ham oilalarni ko'zlaridan yosh keladi, ham kuladi, ham chakchak qiladi. Biz ham chinon g'amlariga sharik bo'lamiz va xushollariga ham chakchak qilib xush bo'lamiz. Buni endi Turkiyada boshqa afg'on talabalar ham bor, u yerda ta'sil qilib kelmoqda. Sizdek ular ham bu qutqaruv amaliyotida ishtirok etganmi? Mutaassifona boshqa afg'onlar, boshqa afg'on do'stlarim, boshqa o'qiganlar shu yerga afg'onlar mutaassifona oldimizga yo'q va bu darnaka qo'shilgani yo'q, bizlarni kelgani yo'q va man buni mana inaman ularga tashviq qilyotmanki, kelsinlar bizlar bilan barobar bunday yaxshi ishlarga qadam otsinlar va man hamisha tashviq qilaman va hali ham tashviq qilayotganman do'stlarimdaki bora kelib bizga qo'shilsalar va man ishlarimdan ham aytib beramanki shu yerga bir nafarni o'zim topdim va andiyonlar bilan do'stlar bilan nijot berdik ki zinda edi va shu hozir shifoxonaga tadovi ko'ryotibdi va qaysi bir narsa bu bundan ehtiyojimiz yo'q, bundan qaysi bir narsa beklamaymiz, faqat xudo amr qilgani uchun va o'zimiz istaganimiz uchun bu ishlarni qilamiz va bu ishlarni qilganimiz uchun bizdan ustozlarimiz, do'stlarimiz, turk vatandoshlari ko'rgan nafarlar manga ko'p nimasa qildi, dastak bo'ldi, ko'p xush bo'ldilar, ko'p tashakkurlik qildilar. Afg'onistonda ham anda-sanda shunday tabiiy hodisalar yuz berib turadi. Bu yerga ham kelib bu amaliyotlarni yo'lga qo'yishini istaysizmi? Afg'on do'stlarim kelsin, buradagi tajribalarni olsin va tajribalar oldikdan so'ngra o'zimiz kishvarimizga gapirdim man IHH darnagi bilan o'zimiz kishvarga aytdilarki baqar aka bunda bir o'rganib nimasa qilib o'zbek kishilariga borsak bir guruh tuzatmoq uchun bizlarga moliy dastak, ma'naviy dastak bo'ladi va bilasizki afg'onistonga nimasa bo'lmadi uchun bunda bir darnak bo'lmadi uchun selga qolganlar yo zilzila qolganlarga hech bir narsa ko'mak bo'lmaydi va man xohisim ham shuki oyindaga o'zim shunday bir yerdagi o'rgangan zotlarimni afg'onistonga ketib bir o'zim guruh tuzatib va shunday bir ko'makni qilmoqchiman.